Assalomu alaykum aka, to'xtagansiz yaxshi bo'ldi. Bu sal ovloq joylar ekan, mashinani kam ekan. Anti bittasini pichoq olib ketdi. Tezroq bansiga olib bormasa o'lib qolishi mumkin aka. Ilojisi bormi aka? Hop, aka, olib chiqing. O'zi hozir mashinani mo'yka qilib yurib chiqdim. Hozir olib chiqsa hamma yog'ini qonga belab mashinam dabdala qiladimi? Boray, mendan boshqa otam yo'qmi? Ketdim. Shu paytda kim telefon qotgan ekan? Alo. Labbi, eshitaman. Ha, man. Ha, ukam bo'ladi. Nima? Qachon? Qayerda? Qaysi shifoxonada? Hozir yetib boraman. Afsus ukalar sar qolmadik. Agar o'z vaqtida kelganda balki nasab qilarmidik. Tag'in mashinasiga rahmat. Shunchalik fojialardan yordam ko'rsatib kelganiga. Dunyoda azaldan dard bor, qayg'u bor. Bir kuni gulingni albat so'ldirar, lekin dil ozorli dahshatli g'ubor odamni aslida odam o'ldirar. Odamni aslida odam o'ldirar. Ishing tushib qolsa biror nomardga qo'lidan kelaru, lekin